O'zing aybdorsan. Hajviya, aziz Nesin. Ishdan haydalganingda dunyo ko'zingga qorong'u ko'rinadi. Hammasidan qiyini qiziquvchan do'stlar va tanish-bilishlarga nima sababdan haydalganingni tushuntirishdir. Yo'q, men bu gal boshimga tushgan g'urbatlarni gapirmoqchi emasman. Odatda birortasi yordam qo'lini cho'zarmikin yoki sal yengil tortarmikanman deb do'stlarimga dardimni aytaman. Bunga javoban esa ular meni iskanjaga olib so'roq qilishadi, sabablarni kovlashtirishadi. Oqibatda barcha ko'ngilsizliklarning aybdori o'zim bo'lib qolaveraman. O'zing aybdorsan deya hukm chiqarishadi va shu asno yuzlarida mamnun bir ifoda paydo bo'ladi. Kunlardan bir kuni o'z yog'imga o'zim qovurilib, ko'chada xayol surgancha ketayotgan edim. To'satdan kimdir yelkamdan ushlab qoldi. Qayrilib qarasam Usmon Kamol. U yonimda shaxtam kelayotgan edi. Basharamdagi tushkunlikni ko'rishi bilan ko'zlarini pastga tushirib, boshqa qiyofaga kirdi. "Men tushunaman", dedi u ma'nodor qilib. Demak, u mening ishdan haydalganimni biladi. Endi undan qutulib bo'psan. Hoziroq hammasiga yolg'iz o'zim aybdor ekanimni isbotlash uchun pashshadan fil yasay boshlaydi. Soxta xayrixohlik uning qiyofasidagi yashira olmayotgan quvnoq ifodaga monand emas edi. Men go'yo uning tushunaman deganini anglamagandek so'radim. "Nima bo'ldi? Boshingga biror mushkulot tushdimi?" "Menga jin ham urgani yo'q, ammo eshitishimcha sen yana ishsiz emishsan", dedi u. "Ishqisi yo'q", dedim dadil, bu mavzuda mijg'ovlashgim kelmay. "Qanaqasiga hech qisi yo'q bo'lar ekan, azizim?" U ko'cha o'rtasida turib olib ta'kidlardi. "Qahvaxonaga kiraylik, bittadan qahva ichamiz va sen bu voqea qanday bo'lganini so'zlab berasan. Aytishga arzirli narsaning o'zi yo'q", dedim. "Qanaqasiga yo'q bo'lar ekan? Basharangga qara, kimga o'xshab qolding? Ketdik, dardingni aytsang yengil tortasan." Go'yo shu bilan bir nima o'zgaradigandek. "Sen meni xafa qilyapsan. Axir men senga do'st emasmanmi?" Biz qahvaxonaga kirdik. "Xo'sh, qani aytchi, nima bo'ldi o'zi?" Qahvani ho'play boshlashimiz bilan u qistovga oldi. "Xo'jayin meni ishdan haydab yubordi." "Nima uchun?" "Men qayoqdan bilay, o'zidan so'ra." "Sen ishga kech qolarmiding?" So'roq boshlandi. "Yo'q, men hamisha ishga o'z vaqtida kelardim." "Topshiriqlarni bajarmasmiding?" "Yo'q, u ishimdan rozi edi." "Ehtimol xo'jayinning ishi yurishmay qolgandir." Do'stim xuddi boshqa turmay yechayotgandek tusmonlardi. Aksincha, uning omadi chopib turgandi. U qo'llarini jag'iga tirab o'ylanib qoldi. "Ehtimol unga gap qaytargandirsan." "Yo'q, men hamisha xo'jayin nima desa xo'p deb turganman." Kamol betoqat bo'lib tirnoqlarini g'ajiy boshladi. "Yaxshi, sen maoshing oshirilishini so'raganmiding?" "Yo'q." "U haqda biron nima degandirsan, ehtimol noxayrixoh." Yo'q, baraka topkur." Shu zaylda yana uzoq so'roqqa tutildim. Yolloh, nima uchun u seni ishdan haydab yubordi ekan? Ehtimol sen uning yuziga ham xuddi hozir menga qaragandek surbetlik bilan qaragandirsan. "Bilmadim, qarasam qaragandirman." "Mana gap qayerda? Men aytdim, sababi bor deb. Hech narsadan hech narsa yo'q, odamni ishdan haydamaydilar. O'zingdan boshqa hech kim aybdor emas. Xuddi seni yeb qo'ygudek baqirayib tikilib turadigan odam kimga ham yoqardi? To'g'risini aytsam, sen o'zing aybdorsan." Shunday deya u yengil tortdi. Do'stim bilan beholgina xayrlashib qahvaxonadan chiqdim. Xo'jayin ishdan haydaganda ham ko'nglim bunchalik g'ash tortmagandi. Men avtobus bekatiga bordim. Biz eshitgan uzun quloq gaplar to'g'rimi? Avtobus ichkarisiga kirishim hamon qulog'imga shu gap chalindi. Orqa o'rindiqda boshqa bir tanishim o'tirardi. "To'g'ri, afsus. Xo'sh, nima uchun?" "Bilmadim." G'aroyib jinoyat ustida bosh qotirayotgan politsiyachi misol gap qotdi. "Sababsiz odamni ishdan haydashmaydi, bir balosi bordirki." "Har holda, ehtimol sen haqingda ma'lumot yetkazishgandir." "Yo'q, balki o'rningga boshqa munosibroq odam topgandir." "U hamisha ishimdan rozi edi. Balki u kamroq maoshga ham rozi bo'ladigan odam topgandir. Bunaqasini topib bo'pti." "Unday bo'lsa, nega seni ishdan bo'shatdi?" "Ehtimol sen u bilan muomalani yo'lga qo'ya olmagandirsan." "Qanaqasiga qo'ya olmaganman, oddiy muomala qilganman." "Voh, mana endi hammasi ravshan." "Nimasi ravshan ekan?" "Hammasi ravshan. Axir xo'jayin bilan oddiy muomala qilib bo'lar ekanmi? Sen unga senlab gapirgansan, u esa bundan xafa bo'lgan. O'zi xo'jayinni oyda bir marta ko'rardim. Ko'rganimda u men bilan gaplashmasdi ham.
Hammasi tushunarli. Sen behuda gaplaring bilan uning boshini qotirgansan. Bundan xo'jayinning ensasi qotgan. Albatta xo'jayin haq, sen o'zing aybdorsan. Shundan keyin uning ham ko'ngli joyiga tushdi. Birinchi bekatdayoq avtobusdan tushdim. Ko'nglim shu qadar xijil ediki, kimgadir dardimni aytmasam bo'lmasdi. Men eski do'stimning uyiga bordim. Meni ishdan bo'shatishdi, dedim unga ostonadan xatlaboq. Ammo sendan iltimos qilaman, mendan hech narsa so'rama, sababini ham surishtirma. Mening gaplarimdan keyin u battar qiziqib qoldi. Demak, muhim sababi bor ekan-da. Xudo haqqi so'rama. Sen uni bayramlar bilan tabriklab turarmiding? Uyga borib yo'qlarmiding? Men hech qachon xo'jayinning uyiga bormaganim, ammo uni chalg'itish uchun dedim. Albatta, har bayramda, har yangi yilda, hamisha har bir qulay fursatda. Hammasi tushunarli, hadeb boraversang, yo'q, men unaqa tez-tez bormasdim. U boshqalar kabi meni savollarga ko'mib tashladi. Qiziq, sen uning asabiga tegmasmiding? Aksincha, u meni yoqtirardi. Unda yana nima bo'lishi mumkin? Aqlim bovar qilmayapti. Toqatim toq bo'ldi va xonadan hovliqib yura boshladim. Tufling g'irchillayapti-ku, do'stim nogoh xitob qildi. Ha, g'irchillaydi, deya tan oldim. Qachondan buyon? Sotib olganimdan buyon 5 oydan beri kiyaman, doim g'irchillaydi. Sen shuni kiyib ishga ham borgandirsan? Ha? Voh, men aytdim-a, ishdan bekorga haydashmaydi deb. Sen men nima uchun ishdan haydashgan sababini topdingmi? deb so'radim. Do'stim o'rindiqqa qulay yeslanib olgach iddaosini boshladi. Ertadan kechgacha tufling g'irchillaganiga qaysi ahmoq toqat qilardi? Xo'jayining haq, mana og'ayni chalish, aybing qayerda? To'ppa-to'g'ri, ayb menda. Jahl bilan qichqirdim. Aybdorman, ammo boshimga kulfat tushgan kuni oldinga buni eshitish uchun kelmagandim. Men eshikni qarsilatib yopdim va chiqib ketdim. Oqshomda paromga chiqib Kadukoyga jo'narkanman, xayolimdan hamon o'sha mojaro ketmasdi. Namuncha uzoq o'ylanib qolding? so'radi bir notanish. Biron ko'ngilsizlik bo'ldimi? Yo'q, hech qisi yo'q. Yuzingdan ko'rinib turibdi, tabing tirriq. Aytaver, balki yordamim tegib qolar. Xo'jayin meni ishdan haydab yubordi. Nima uchun? Bilmayman. Balki biron ayb qilgandirsan. Mening tuflim g'irchillaydi. Bundan xo'jayinning asabi buziladi. Azizim, axir shugina uchun ishdan bo'shatishmaydi. Bu yerda boshqa bir gap bo'lsa kerak. Men xo'jayinning basharasiga sinchkov tikilardim. Bu unga yoqmasdi. Buni ham to'qib chiqaryapsan. Men u bilan kamdan kam gaplashardim. Arzimaydigan gap. Men notanish odamning yuziga qarab turib kulib yubordim. Ha, sen hoynahoy xo'jayinning yuziga qarab ham xuddi shunday masxaromiz kulgandirsan-da. Ha, aynan shunday masxara qiluvdim va oqibat xo'jayin meni ishdan haydadi. Aybdor o'zimman. Endi tushungandirsan, ko'ngling joyiga tushdimi? Men shartta qayrilib jo'nab qoldim. Noxush kunni shu zaylda o'tkazib uyga qaytdim. Kechki taomdan keyin Ibrohim kelib qoldi. U juda tajang edi. 10 kun oldin uni ishdan bo'shatishgandi. Nima uchun bo'shatishdi deb so'radim. Bilmadim. Xo'sh, o'zingni nega haydashdi? Bilmadim. Albatta sababi bor. Sen ham bekorga bo'shatishmagandir. Ishga tez-tez bormasmiding? Sen kasalliging haqida ma'lumotnoma bermaganmiding? Biz bir-birimizni so'roqqa tuta boshladik. Suhbat davomida Ibrohim tez-tez aksirib, yo'talar, ro'molcha bilan burnini artar edi. Sen Ibrohim hoynahoy tumov bo'lib qolgansan deb so'radim. Men eskidan shunaqaman, surunkali tumov. Men o'rnimdan sakrab turdim va qo'llarimni yoyib, "Mana endi tushunarli, nega seni ishdan haydashgani" dedim. Aybdorni qidirib o'tirma, aybdor o'zingsan. Ibrohim hangu mang bo'lib menga qarab qoldi. Sen mana shunaqa qilib doimo burningni ro'molchada artib yurasan. Boyaqish xo'jayiningga bu yoqarmidi? Albatta seni ishdan haydash kerak edi. Shunday emasmi? Men yengil tortdim, hatto xursand ham bo'ldim. Xuddi yangidan ishga kirganday.